Ishlarim ham yurishmayapti. Yandex qilmay men o'lay. O'lay. Shu zakaz tushdi. Uyimda 50 million pulim bor. Kreditga bir Cobalt olaman. Ketdim. Ha, Cobalt ham oldik kreditga. Endi Yandexni bosamiz. E, zakaz tushdi. Mana Yandexni bosamiz. Kuniga 600 ming, 700 ming topaveramiz endi. Allo. Siz zakaz qilmidingiz? 17-kvartal. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bordim, bordim mana 5 minut bo'ldi. Xo'p. Давай. Jiguli, kumko Jiguli. Mashina haydash oson ekan. E, ana. Bratam turibdi. Assalomu alaykum aka, menga keldi. Ha, sizga kelavering, keling, o'tiring, o'tiring. Ha, o'rtoq, mana boryapman, taksiga mindim. Aka, men buni o'chirib qo'y, yoqmayapti hozir. Sal shoshilayotgandim. Yoqmayapti achilik. Bo'ldi, bo'ldi. O'chiring, mana buni yoqmayapti. Bo'ldi, mana. Tezlashing. O'chirdim, o'chirdim. Ha, o'rtoq, bilib turibman, meni kutib turganingni. Aka, tezroq haydalaysizmi? Iltimos, tez shoshilyapman. Asamga tegma, o'zi birinchi haydashim mashinani. Asamga tegma, miyamda emas. Xo'p, gazni bosing, gazni pedaldan olmang. Bosolman mana. Voy aka, sekinroq haydang, men hali uylanmaganman. Uldama menga, uldama. O'zing qattiq hayda deding. Bor tush, bor yo'qol, bor tush, bor Yo'q, tush. yo'q, hop, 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 aka, Bor sal tush. sekinroq haydavering. Tush! Aka, ani qo'shiq qo'yib qo'ying. Ah, kakaga jinchana degan qo'shiq bor. Ana. Shuni eshitamiz. Buni aka, aytganimni qiling, bo'lmasa yulduzcha bosmayman. Gapimni eshit. Ana eshitib ko'ryapsanmi? Ha, ha. Och. Ochdim. Yo'qol! Hop, hop, aka, uzr, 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 uzr.